Sahobai kiromlar. Bismillahir rohmanir rohim. Alloh taologa bitmas tuganmas hamdu sanolar bo'lsin. Payg'ambarimizga mukammal va batamom salovat va nurutlar yog'ilsin. Sahobalarni yaxshi ko'rish va ularni payg'ambarlardan keyin eng afzal insonlar bo'lgan deb e'tiqod qilish har bir musulmonning burchi hisoblanadi. Chunki ular muqaddas islom dinini butun bashariyatga yetkazish yo'lidagi barcha mashaqqatlarni zimmalariga ko'targan hamda bu vazifani to'la-to'kis ado etgan zotlardir. Shuning uchun dinini ulug'lagan har bir musulmon ularni ham ulug'lashi lozim bo'lib qoladi. Sahoba so'zi lug'aviy jihatdan do'st bo'lmoq, birga yurmoq kabi ma'nolarni anglatadi. Istilohda esa iymon keltirgan holatda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan ko'rishib, mu'min holida vafot etgan kishi sahoba deyiladi. Sahobalarning fazilatlari. Sahobalar erishgan ulug' martabaga ulardan keyin hech bir bashar erisha olmaydi. Chunki ular fosiqlik va ulug'likka nomunosib ishlardan pok ekanlari, hatto tekshirib ham o'tirilmaydigan darajadagi zotlar hisoblanadilar. Qur'oni Karimda sahoba ikromlarga shunday xitob qilingan: Sizlar odamlar uchun chiqarilgan eng yaxshi ummat bo'ldilaringiz. Ya'ni ushbu oyati karimadagi vasf Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning barcha ummatlariga taalluqli bo'lsa-da, sahoba ikromlarning barchalariga mos keladigan xitob hisoblanadi. Hadis sharifda sahobalarning martabalari shunday bayon qilingan. Abu Said Khudri radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: Sahobalarimni tahqirlamanglar. Jonim uning qo'lida bo'lgan zotga qasamki, agar sizlardan biringiz Uhud tog'i mislicha oltin sarflasa ham, ulardan birortasining mudiga ham, uning yarmiga ham erisha olmaydi. Termiziy rivoyat qilgan. Mud 544 gramga teng o'lchov birligi hisoblanadi. Chunki bu zotlar payg'ambarlarning so'ngisiga sahoba bo'lishdek baxtga sazovor bo'lgan va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam olib kelgan hidoyat nurini boshqalarga yetkazish yo'lida molu jonlarini fido qilgan mu'minlardir. Keyingilar esa faqat ular yetkazgan narsalarga rioya qiladigan mu'minlar sanaladi. Abu Zar'a Rozi rahmatullohi alayhi sahobalarni ulug'lash lozimligini ta'kidlab shunday degan: Agar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sahobalaridan birortasini yomon otliq qilayotgan biror kimsani ko'rsangiz, bilingki, u kimsa zindiq, dinsizdir. Chunki biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni haq deb bilamiz. U zot olib kelgan Qur'onni haq deb bilamiz. Bizlarga esa Qur'onni ham, sunnatlarni ham sahobalar yetkazganlar. Shuning uchun ham Qur'on va sunnatni botilga chiqarmoqchi bo'lgan kimsalargina bu ikkalasini yetkazgan zotlarni yomon otliq qilishga urinadilar. Vaholanki, ularning o'zlari guvohliklari qabul qilinmaydigan zindiqlardir. Ya'ni dinsizlar. Sahobalarning adadi qancha bo'lgan? Sahobalarning adadi qancha bo'lgani haqida tarix ulamolari aniq bir adadga ittifoq qilishmagan. Faqat ba'zi muhaqqiq olimlar ularning adadi 100 mingdan ortiq bo'lgan deganlar. Abu Zar'a Rozi rahmatullohi alayhidan sahobalarning adadi 114 mingta bo'lgan degan qavl ham rivoyat qilingan. Jinlar ham sahoba hisoblanadimi? Ulamolar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rib iymon keltirgan va mu'min holida vafot etgan jinlar ham sahoba hisoblanishini aytganlar. Bu haqida Mulla Ali Qori rahmatullohi alayhi quyidagi qavlni rivoyat qilgan. Sahobiy Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rgan va u zotga iymon keltirgan jinlar ham sahoba hisoblanadi. Chunki Rasululloh alayhi salatu va sallamning ularga ham payg'ambar etib yuborilganlari qat'iy ravishda aniqdir degan. Badriddin Shibli Hanafi rahmatullohi alayhidan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rib, u zotga iymon keltirgan jinlarning oxirgisi 100-chi hijriy sana atrofidagi davrlarda vafot etgani rivoyat qilingan. Islomni birinchi bo'lib qabul qilgan sahobalar. Ibn Saloh rahmatullohi alayhining tahqiqlariga ko'ra, birinchi bo'lib islomni qabul qilgan sahobalar deganda quyidagi zotlar tushuniladi. Xur erkaklardan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu, balog'atga yetmagan yosh bolalar ichida Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu, ayollardan Xadicha binti Huvaylid radhiyallohu anha onamiz,
ozod qilingan qullardan Zayd ibn Xorisa radhiyallohu anhu, qullardan Bilol radhiyallohu anhu, faqihlik bilan mashhur bo'lgan sahobalar. Bir qancha sahobalar fiqhiy masalalar bilimdoni sifatida mashhur bo'lganlar. Shu ma'noda quyidagi zotlardan ko'plab fatvolar naql qilingan. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu, Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu, Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu, Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu, Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu, Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu, Oyisha radhiyallohu anha. Eng ko'p fatvo bergan sahoba. Eng ko'p fatvo bergan sahoba Qur'on tarjimoni laqabini olgan Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu hisoblanadi. Chunki xulofoi roshidinlar va Abdulloh ibn Mas'ud singari ilmda peshqadam bo'lgan zotlar sahobalarning ko'pchiligi hayot bo'lgan paytlarda vafot etib ketganlar. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu esa sahobalar kamayib, ularning ilmlariga ehtiyoj kuchaygan vaqtlarda yashab o'tgan. Shu sababli bu zotning fatvolari ko'proq naql qilingan. Eng ko'p hadis rivoyat qilgan sahobalar. Quyidagi sahobalar eng ko'p hadis rivoyat qilgan sahobalar hisoblanadi. 1. Abu Hurayra radhiyallohu anhu 5374 ta hadis rivoyat qilgan. 2. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu 2630 ta hadis rivoyat qilgan. 3. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu 2286 ta hadis rivoyat qilgan. Oyisha radhiyallohu anha 2210 ta hadis rivoyat qilgan. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu 1660 ta hadis rivoyat qilgan. Jobir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu 1540 ta hadis rivoyat qilgan. Abodilalar. Abdulloh ismli sahobalar. Abdulloh ismli sahobalar 300 ga yaqin bo'lgan. Lekin hadis ilmida abodilalar deganda asli ismlari Abdulloh bo'lgan quyidagi sahobalar ko'zda tutilgan bo'ladi. 1. Abdulloh ibn Umar. 2. Abdulloh ibn Abbos. 3. Abdulloh ibn Zubayr. 4. Abdulloh ibn Amr ibn Os yoki Abdulloh ibn Mas'ud. Ushbu zotlar eng oxiri vafot etgan va keyingilar ularning ilmlariga nihoyatda muhtoj bo'lib qolgan olim sahobalar hisoblanadi. Shunga ko'ra bu zotlar boshqalardan abodilalar nomi bilan ajralib turgan. Agar bu zotlar bir fatvoga ittifoq bo'lsalar, bu abodilalarning so'zi deyilgan. Tiriklik vaqtlarida yoq jannat bashorati berilgan sahobalar. Ba'zi sahobalarga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ularning tiriklik vaqtlarida yoq jannatiy bo'lishlarini xabar berganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir hadislarida ularning 10 tasini nomma-nom sanaganlar. Ashara-i mubashshara, bashorat berilgan 10 kishi nomi bilan mashhur bo'lgan sahobalar quyidagi zotlardir. Abdurrahmon ibn Af radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: Abu Bakr jannatda bo'ladi. Umar jannatda bo'ladi. Usmon jannatda bo'ladi. Ali jannatda bo'ladi. Talha jannatda bo'ladi. Zubayr jannatda bo'ladi. Abdurrahmon ibn Af jannatda bo'ladi. Sa'd jannatda bo'ladi. Said jannatda bo'ladi. Abu Ubayda ibn Jarroh jannatda bo'ladi. Termiziy rivoyat qilgan. Imom Buxoriy rivoyat qilgan boshqa bir hadisda esa Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Fatima radhiyallohu anhoga shunday deganlar: Jannat ahli ayollarining sayyidasi bo'lishingizga rozi bo'lmaysizmi? Imom Nasoiy rivoyat qilgan hadisda esa Rasululloh sallallohu alayhi va sallam nabiralari Hasan va Husayn radhiyallohu anhumolar haqida shunday deganlar: Albatta Hasan va Husayn jannat ahli yigitlarining sayyidlaridir. Xulosa shuki, hadis sharifda nomlari aytilgan sahobalarni jannatiy deb e'tiqod qilinadi. Nomlari aytilmagan sahobalar haqida esa jannatiy bo'lishlari boshqalardan ko'ra ko'proq umid qilinadi. Sahobalarning tabaqalari. Hokim Naysaburi rahmatullohi alayh sahobalarni, islomni birinchi qabul qilganlari va ko'plab ulug' ishlarda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yonlarida bo'lganlari e'tiboridan 12 tabaqaga ajratganlar. 1. Oldindan Makkada islomni qabul qilganlar tabaqasi.
Ikkinchi, Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu islomga kelganidan keyin islomni qabul qilganlar tabaqasi. Uchinchi, Xabashiston muhojirlari tabaqasi. Mazkur muhojirlar Xabashiston muhojirlari deb ataladigan alohida bir tabaqa sanaladi. To'rtinchi, Nabiy sallallohu alayhi va sallamga bay'at qilgan birinchi Aqaba bay'atiga qatnashgan sahobalar tabaqasi. Beshinchi, Nabiy sallallohu alayhi va sallamga bay'at qilgan ikkinchi Aqaba bay'atiga qatnashgan sahobalar tabaqasi. 6. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Madinaga kirishlaridan oldin hijrat qilgan sahobalar tabaqasi. 7. Badrda qatnashgan sahobalar tabaqasi. 8. Badr g'azotidan keyin hijrat qilgan sahobalar tabaqasi. 9. Hudaybiya g'azotidagi Bay'atur Rizvonda qatnashgan sahobalar tabaqasi. 10. Hudaybiyadan keyin hijrat qilgan sahobalar tabaqasi. 11. Fath yilida musulmon bo'lgan sahobalar tabaqasi. 12. Fath kuni va Hajjatul Vado'da yosh va go'dak holida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rib qolish baxtiga muyassar bo'lgan sahobalar tabaqasi. Sahobalarning eng so'nggi vakillari va ular vafot etgan joylar. Quyidagi zotlar yoshlik paytlarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rib qolish baxtiga sazovor bo'lishgan hamda uzoq umr ko'rgan sahobalar sanaladilar. Abu Tufayl Umar ibn Vosila radhiyallohu anhu 110 hijriy sanada Makkada vafot etgan. Mahmud ibn Robi radhiyallohu anhu 99 hijriy sanada Madinada vafot etgan. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu 93 hijriy sanada Basrada vafot etgan. Abdulloh ibn Abu Affo radhiyallohu anhu 86 hijriy sanada Kufada vafot etgan. Abdulloh ibn Busr radhiyallohu anhu 96 hijriy sanada Shomda vafot etgan. Abdulloh ibn Xoris ibn Jaz'i Zubaydi radhiyallohu anhu 86 hijriy sanada Misrda vafot etgan. Payg'ambarlar so'ngisiga iymon keltirib, u bilan birga yashashdik mislsiz saodatga yoki bir marta bo'lsa ham u zotni ko'rib qolishdik tengsiz baxtga sazovor bo'lgan barcha mu'minlarga Alloh taoloning roziligi bo'lsin. Alloh taolo barchalarimizni mazkur yo'lchi yulduzlarga iqtido qilib yashash baxtiga muvaffaq qilsin. Alloh taologa hamd va sanolar, payg'ambarimiz Muhammad Mustafoga hamda u zotning ahli oilalari yu sahobai ikromlariga salovat va salomlar bo'lsin.